Hadiya mı yoki meros? Ko'pincha shunaqa mazmunda savol keladi. Ya'ni mulkimni farzandimga, o'g'limga, qizimga, navaramga hadiya qilaymi yoki meros tariqasida qoldiraymi? Meros mulki tarkibiga kiritilsin. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, qay bir ustunligini o'zingiz bilib olasiz. Agar mulkingizni hadiya tariqasida qoldiradigan bo'lsangiz, u o'sha zahoti mulkka bo'lgan huquqingiz hadiya oluvchiga o'tadi. Ya'ni siz hattoki o'zingiz ham o'sha mulkka egalik qila olmaysiz. A vasiyatnoma tarzida qoldiradigan bo'lsangiz, mulk sizning vafotingizdan keyin o'tadi. Keyingi holat, agar hadiya tariqasida mulkni qoldirsangiz, hadiya shartnomasini o'zgartirish juda ham qiyin vaziyat. Qonunchilikda ushbu holat juda sabablarini keltirish jarayonlari chuqur o'rganilgan va qiyinlashtirilgan. A vasiyatnomani bo'lsa, siz xohlagan vaqtingizda o'zgartirishingiz yoki fikringiz o'zgarib qolsa, umuman bekor qilishingiz mumkin. Endi o'ylab ko'ring, mulkingizni hadiya qilganingiz ma'qulmi yoki vasiyat qilganingiz? Izohlarda qaysi ma'qulligini yozib qoldirishni unutmang.